bundan bir necha yil avval qizingiz yo'qolganligi haqida ariza bergan ekansiz. Kuni kecha qizingiz topilganligi haqida ma'lumot oldik. Qanaqa odamsiz? Qanaqa odamsiz? Siz meni ayamasiz. Gapirishingga qaraganda unda ko'ngling borga o'xshaydi. Otamni bor budidan ayirib, kasal odamni ko'chaga haydashga uyalmaysizmi, opa? Xush kelibsizlar. Tanlab turinglar. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima yeysan? Bilmayman, menga farqi yo'q. Siz nima yeysiz, men ham shuni yeyman. Kela va chetamizmi? Keyin free. Hozir kelsin. Asal. Yaqinda ukamni tug'ilgan kuni bo'ladi. Shunga Zarko? Birga borsak degandim. Nima deysan? Men bormay qo'ya qoling. Sizda kruk boshqa, menda mos kiyimlarim ham yo'q. O'zimni noqulay his qilaman. Tushunarli. Mayli. Faqat xafa bo'lmang. Xo'p. Qo'p ketdi-yu. Umida. Umida. Tur. Sen yoqa top keldim. Ovqat yeyvagan qizim. Yemayman. Umida, agar u narsa yeging kelayotgan bo'lsa, ayt, pishirib beraman. Xo'p. Ishtaham yo'q. Umida, agar u bu kimni sog'ingan bo'lsang, menga ayt. Buvimni sog'indim. Buvina? Ular biz bilan yashasinlar. Umida, menga qara. Sen ovqatingni yeb olgin. Men bu vino olib kelishga harakat qilaman. Xo'p. Faqat ovqat yegin. Kasal bo'lib qolasan. Tura qol. Tur qizim. Nega kelding? Qalaysiz endi, Abror aka? Nima edi? Nega kelding? Bir ahvolingizni ko'ray dedim-da. Juda zo'r-ku, ahvolingiz. Ahvolimga nima qildi? Kecha qimmat mashinalarda qimmat-qimmat narsalar tutib yurgan odam bugun piyoda. Qizig'i? Uyingiz ahvolini qarang. Xaroba. Yana ham men sizga yaxshilik qilib, rahmim kelib sizga shu uyni qoldirdim. Ko'chada qolardingiz.
o'zi ko'chada qolishingiz ham kam sizga. Qancha xor bo'lsangiz, shuncha kam. Chunki bir umr o'sha Arofatni o'ylab yashagansiz. Meni odam o'rnida ko'rmagansiz. Sizga faqat o'sha Arofat kerak edi. Farida. Nima? Nima? Mana. Mana endi hammasi o'zgardi. Endi hammasiga men xo'jayimman. Men. Siz esa hech kimmassiz. Gadoydan ham battarsiz. Bas qil Farida. Juda haddingdan oshayapsan. Menga umuman ovozingizni ko'tarmang. Tushundingizmi? Bilsang, sen shuncha maqtanayotgan o'sha boylik seniki emas. Hali ham meniki. Meniki. Meni nomimga rasmiylashtirilgan. Abror aka, xotiringiz qaytgan ekan, buni qo'yinglarni nima kerak bu? Yaqinlarimni asl yuzini ko'rmoqchiman. Ularga qanchalik kerakman, shuni bilmoqchiman. Ayniqsa xotinim Faridaga. Lekin Abror aka, sen soxta hujjatlarni qilib, hammasini Faridaga rasmiylashtirsang bo'ldi. U yog'ini vaqt ko'rsatadi, tushundingmi? Tushundim. Ishga kirishinglar. Agar vaqtida oldini olmasak, tayyor turgin, tayyorligini bilib qo'ygin. Otang bizni kafonga do qiladi, tushundingmi? Lallayma o'g'lim. Lallayma. O'zingni narsanga egalik qilishni o'rgan. Bunaqada ko'chada qolamiz. Ko'zingni och o'g'lim. Sen aka-aka deyotganing hamma mol-mulkimizga ega chiqadi. Soxta hujjatlar bilanmi? Nima? Ishonmasang, o'zing borib, yuristlaringdan so'ra. Bo'lishi mumkin emas. Axir qanday qilib? O'sha yaramas yurist meni aldatdi-da, a? Seni asl basharayini ko'rmoqchi edim. Ha. Hamma narsa aslicha qolgan. Hammasi meni nomimda. Endi esa ko'zimdan yo'qol. Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Yo'qol dedim. Hammasi meni nomimda, eshityapsizmi? Meni nomimda. Hali ko'rasan. Hali ko'rasan. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nega bunaqa asabiylashyapsiz? Yo birov bilan urushib qoldingizmi? Yo'q. Ishdan ketsam kerak. Voy o'lmasam. Bu nima deganingiz? Boshliq bilan gap talashib qoldim. Voy. Ishdan ketaman deysizmi? Holimiz o'zi bu turish bo'lsa. A boshliq gapiraveradi. U boshliq. Chimgina eshitib o'tiravermaysizmi? Shohista. Tinchgina eshitadigan gap gapirmadi-da. A nima dedi? Men qizimizga otaman, a? Voy, albatta dadasi. A bu nima deganingiz? Otasiz. Men qizimni yaxshi ko'raman. Albatta. O'zimiz yemay. O'zimiz kiymay. Ha. Shu qizimizga qilamiz, a? Albatta. Albatta dedi jonisi. Rahbarim esa qizingizga uylanaman. Menga berasiz. Men esa
$200,000 beraman deyapti. Shoxsta. $200,000? Ha. $200,000. Men esa kızımla erkek toyumla ajrashib ketgan yoshi katta insonga bermayman. Men kızımla sotmayman shoxsta. Dadasi, jahlingiz chiqmasin. His tuyg'ularga berilmay, xo'pmi? Pascal, sen ham uni gapini gapiryapsanmi? Nima gap, yaxshimi? Ovqatlandimi? Yo'q, yemayapti. Uf. Hayronman, Rano. Nega unday qilyapti? Kelganidan beri na kulganini ko'rdim, na ovqat yeganini ko'rdim. Boshim qotib qoldi. Anvar aka, men bilaman nima qilishni. A, gapir. Uni bu sinab kelishimiz kerak. Yo'q. Hech qachon. O'yolni bu uyga kiritmayman. Eshityapsanmi? Uni deb ne kunlarni ko'rmadim. Anvar aka. Birinchidan o'sha ayol bo'lmaganda qiz istirik qolmasdi. O'sha ayol uni hayotini saqlab qolgan. Keyin umida bu ayol bilan ko'rishmasa bo'lmaydi. O'sha siz aytgan ayol uni katta qilgan. Mehr bergan. Qizcha uni buvi deb biladi. Bas qil. Men u ayolni bu uyga umuman kiritmayman. Umida bilan umuman uchrashtirmayman. Tushundingmi? Gap tamom. Uchrashtirishga to'g'ri keladi, Anvar aka. Boshqa ilojimiz yo'q. Chimatda tushuntirish kerak sizga. Boshqatdan qilish kerak. Xo'p bo'ladi. Uzr. Boshqa qaytarilmaydi. Hammasini siz aytgandek qilamiz. Keyingi safar hammasi tayyor bo'lsa. Birinchi ishlash o'tdi. O'tiraver. Hammasi o'z vaqtida bo'lishi shart. Xo'p bo'ladi. Bunaqa ish bo'lmaydi. Kızım.
chiqib turing. Xo'p. Tur o'rningdan. Pocha men aybdor emasman. Men xolamga aytdim. Pocham yomon inson emaslar. Bu ishlarni qilmaylik dedim, pocha. Pocham bilib qolsalar, o'chir ovozingni. Pocha men aybdor emasman. Ko'zimga ko'rinma. Xo'p, pocha. O'zi faqat bu joy sizga yarashadi, pocha. Uzr. Senga. Men yosh bola emasman. Kechir. Qizim. Sen yo'qolib qolganingda 2 yoshdan oshgan eding. Thank you.
eng katta yo'qotish bo'lgan. Nima ish qilsam, uxlasam, tursam, hayolimda doim sen eding. Seni sog'inardim. Boshqalar farzandlarini o'ynatsa, ularni ko'rib, men ham sen bilan o'ynagim kelardi. Lekin yo'q. Sensizlikka o'rgana olmadim. Bilasanmi? Hayotimdagi eng baxtli kun qaysi kunida? Birinchisi sen tug'ilgan kun. Ikkinchisi sen topilgan kun. Kechir qizim. Katta qiz bo'lganingni bilmay qopman. Lekin sen men uchun doim jajji qizaloq bo'lib qolasan. Tashab ketishibdi. Kimdanligini bilsang kerak. Agar bilsang aytgin. Yo'q-yo. Bunaqa sovg'alarni tashlab ketmasin. Qo'ni qo'shniga sharmanda bo'lamiz. Alo. Bilaman buni siz yuborganingizni. Sovg'am yoqdimi? Men sizga aytdimmi qo'yni olib bering deb? Yo'q. Xursand qiling degandim. Meni umuman xursand qilmadingiz. Siz men haqimda umuman boshqacha fikrda ekansiz, a? Kechirasan, lekin tug'ilgan kunga borishga kiyimim yo'q degandik. Shunga bormayman o'sha tug'ilgan kuningizga. Asal, sen meni tushunma. Sizlarnikiga bormayman.
Bora olmayman. Anvarjon meni ko'rsa, jahli chiqadi. Xolajon. Lekin siz umidiga keraksiz. Sizni ko'rmasa bo'lmaydi. Yo'q. Menga bir narsa juda ham qiziq. Nega bu qizni shuncha yil qarab, katta qilib, endi uni qaytardingiz? Uni qanchalik yaxshi ko'rishingizni ko'rib turibman-ku. Biroq sababi bo'lishi kerak. Keling, xolajon, men bilan Anvarni rafiqasimiz bir ayol sifatida gaplashing. Iltimos. Sababini ayting, iltimos. Uni sizga aytishim shart emas. Umidani qaytardim. Tamam. Xolajon. Do'stim, qadrdonim. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Tabriklayman. Mana bu qadahni esa seni sog'lig'ing uchun ko'taramiz-a. Qani olding bo'lmasa? Oling. Tabriklaymiz. Aka. Aka, tinchlikmi? Kayfiyatingiz yo'q? Ayo, hammasi yaxshi. Kayfiyatingni buzma. Hammasi yaxshimi? Yaxshi, hammasi yaxshi. Mana qara. To'yda gul. Ha. Agar gulni parvarish qilmasang, so'lib qolishi mumkin. Xudo. Qizlar ham shunaqa. Parvarish kerak. Ne tikilib qoldingiz? Salom, Asal. Kimisan deb o'ylagandim. Sizni xursand qilgim keldi. Boya gapirgan gapim uchun uzr. Hech qisi yo'q. O'tir. Chiroyli qiz ekan. O'tiring, o'tiring. Sodiqni bo'lajak. Hammaga salom. Xush kelibsiz. Salom. Nima ichasan? Sok. O'tiraveramizmi? Turinglar, o'ynaymiz. Yaxshi. Qani turchi? Qani qizlar? Yur. Shoshmaysiz. Yuringlar. Xo'p. Balki biz ham raqsga tusharmiz. Tirib turinglar. Yo'q demagan. Yo'q, men raqsga tushishni bilmayman. Men o'zim o'rgataman. Yur. Xolajon. Ayol dardini ayol tushunadi. Iltimos, menga to'g'risini ayting. Aytmaguningizcha uyingizdan ketmayman.
juda qaysar ekansiz. Mayli. Aytaman. Men tuzalmas kasalga chalinganman. Agar menga biror narsa bo'lsa, umidi birovlarning qo'lida yolg'izlanib qolishi mumkin. Umida mening bor yo'g'im. Hayotim. Men o'shanda turmush o'rtog'im vafotidan keyin o'zimni butunlay yo'qotib qo'ydim. O'z jonimga qasd qilmoqchi bo'lib o'zim hayotga qaytdim. Meni qutqardi. Unaqada nega umringiz so'nggi kunlarini umidsiz o'tkazyapsiz? Nahotki so'nggi kunlaringizni usiz o'tkazmoqchisiz. Axir umida bilan biznikida yashasangiz bo'ladi-ku. Iltimos yo'q demayman. Umidaga juda ham keraksiz. U qiynalib ketdi. Kelgandan beri tuzukroq ovqatlangani yo'q. Umuman kulgani ham yo'q. Iltimos sizdan xolajon. Men bilan boring. Iltimos. Yo'q demayman.
Menga yomon ham alam qilyapti-da. Hamid bizni ahvolimizni, sharoitimizni yaxshi biladi. Bilib turib, shu narsani taklif qildi-ya. U hamma narsani sotib olsa bo'ladi deb o'ylaydi. U to'g'ri o'ylaydi. Shuning uchun u boy. Biz ahvolimizga qaray. Shoxsta. Nimalar deyapsan? Nima, yolg'onmi? Ahvolimizga qaray. Qiynalib yashayapmiz. Hamma yo'q xarob. Devorlarimiz to'kilib yotibdi. Qancha qarzimiz bor, dadas? Loqal bo'yiga yetgan bir dona qizimizga sep yig'olmayapmiz, ha? Sep. Siz oddiy qorovullik maoshingiz bilan nima qila olardik? Uyga yaxshilab qarang. Biror bir yangi buyum bormi o'zi? A? Bormi? Qizimizning ahvolini qarang. O'tingilar. Yashna yayrab kulib yuribdi. U esa bizga qo'shilib. Ro'zg'or dardida. Sovchilar bizning ahvolimizdan kulishyapti. Hamman badavlat joy bilan quda bo'kisi keladi. Dadasi haqiqatga tik qarang. Ko'zingiz oching, jon dadasi. Biz bu ahvolda. Badavlat xonadon tugul o'z tengimizga ham uzata olmaymiz. Ah!
اگر امالم اوزد سگم اوزمزگی اخشه گنم اون سم تابسه بیاقیگه اون سم یت بیدیگه آیلگه اوزد تمزم نخود که فرزندینگیز که بخت رو ها کرما سنگیز نخود که اونو بختی بولش نیستم سنگیز غنده ده جانس نگه تشمیسیز مینم قزمز بختن اویلی بکن آخر او مینو کس خورا چغم یورگم نگی چکو بو قسم شخصده آخر اونو یاشه qizimizdan kattaku. Nima qildi? Dadas. Ha yosh yigit nima qilib bera oladi? A? Habibdagiga o'xshab 200 ming dollar bera oladimi? A? Qizingizga zo'r to'y qilib bera oladimi? Uni baxtli, taxtli, yegani oldida yemagani ketida qilib bera oladimi? Yo'q. Matıdır, ha? Cihan dadas, uylap koruyayım. Kızımız bizden kura bahtlı yaşaydı. Kolu da pulu boladı. Hukla genlersesin sotu oladı. Yenge kıyımlar kıyadı. Şu hana uyuda yaşaydı dadas. Akır bu kızımız için baht ku. Ben siz bilen acilaşmak için mi? O'z ulushim olgani keldi. Qizim bilan birinchi gaplashib ko'ramiz. Ey yo'q. Axir u kishi mendan anchagina ko'tdi. Sizni bu yerda umuman ko'rishni istamasdim. Kelin. Shunchaki turmushga chiqyapman deyish oson, ha? Menga tegishli bo'lgan bor mol-mulkni singlimni nomiga rasmiylashtirib berasan. Biz qizimizga uylanadigan yigit. Bizning shartlarimizga qo'nish kerak. Siz aytgan hamma narsalarni tez orada hal qilishga harakat qilaman.